Sizning nazdingizda quruvchi bilan tuziladigan shartnomada hammasi risoladagidek ko'rinishi mumkin. Agar mutaxassis bo'lmasangiz, quruvchi shunaqangi so'z o'yinlaridan foydalanadiki, uni payqamasdan imzo qo'yishingiz sizga qimmatga tushishi mumkin. Quruvchi bilan tuzilgan shartnomani bizga yuridik ekspertizaga taqdim qilgan mijozimiz bilan quruvchi o'rtasida tuzilgan shartnomani ko'rib chiqdik va mana shunda aniqlangan holatimiz haqida sizlarga aytib beraman. Shartnomada dastlabki to'lov sifatida 50% ko'rsatilgan, undan qolgan 50% esa xonadon tayyor bo'lgan vaqtda to'lanishi kerakligi belgilangan. Quruvchi xonadon tayyor bo'lgan vaqt deb obyektni foydalanishga topshirish to'g'risida arizaning gastinga topshirilgan muddatni ko'rsatgan. Biroq amaldagi qonunchilikka muvofiq quruvchi tomonidan obyekt foydalanishga topshirish to'g'risida ariza berishi bu obyektni foydalanishga qabul qilishini anglatmaydi. Bu ariza tegishli organ tomonidan rad qilinishi ham mumkin. Shu sababli investitsiya kiritish sharti asosida uy-joy sotib olmoqchi bo'lsangiz, dastlab shartnomani mutaxassisga tekshirtiring.